Bom, esqueço-se para nada. Gapi nimadan boshlashni ham bilmayman. Men yoshligimdan ota-ona mehriga zor bo'lib, ota-onani nimaligini bilmasdan katta bo'lganman. Bir e'lon ko'rib qoldim, juda hayron qoldim. Biroz hajga ketaman deb yig'ib qo'ygan pulim bor edi. O'sha pulim yetadimi, yetmaydimi? Sotib ola olaymanmi? Mana 20 yildirki farzand ko'rmay tirnoqqa zor bo'lib yashayapti. Odamlarga ham hayronsiz. Arzimagan